Ko'z tegdimi islom oyiga? Din ilmida boylar boyiga, ummat ichra toshqin soyiga, qiyomatga qoldimi diydor? Shifo yo'qdir kelsa bu dardga. Olam to'ldi ohu faryodga, nadomatdan endi ne foyda? Qiyomatga qoldimi diydor? Ilmingizga zor edi millat. Ming alamda qoldi-ku ummat. Siz ekansiz ustoz g'animat. Qiyomatga qoldimi diydor? Siz ummatga ustun edingiz. Muridlarga murshid edingiz. Ustoz, nechun shoshib ketdingiz? Qiyomatga qoldimi diydor? Qilardingiz ajib nasihat. So'zlaringiz hadis u oyat. Uzildimi hayhot bu ne'mat? Qiyomatga qoldimi diydor? O'rningizga so'zlar kitoblar. Sizdan bizga meros u asar. O'qiganda yoshlanar ko'zlar. Qiyomatga qoldimi diydor? Deyishardi sizni peshqadam. Ne yurtlarga qo'ydingiz qadam? So'rar sizdan siz tutgan qalam. Qiyomatga qoldimi diydor? Xosu avom so'rardi savol. Javobini olardi filhol. Endi qanday kecharkin ahvol? Qiyomatga qoldimi diydor? Barchamizni chorlab bilimga, to'ldirdingiz yurtni ilmga. Qalbimiz do'st bo'lganda sizga, qiyomatga qoldimi diydor? Qalbimizda armon u o'kinch, dilni yorar tig'dayin sog'inch. Qani ustoz, qani bir yupanch? Qiyomatga qoldimi diydor? Bizga ustoz endi o'g'lingiz, bizga ustoz ikki qizingiz, bizga ustoz shogirdlaringiz. Qiyomatga qoldimi diydor? Qo'lim ochdim duoga bugun, rahmat tilab yig'ladim bu tun. Sizla yana ko'rishmoq uchun, qiyomatga qoldimi diydor? Alloh sizni aylasin rahmat, nasib bo'lsin firdavs jannat. Hazrat, hazrat bizni qiling shafoat. Qiyomatga qoldimi diydor? Qiyomatga qoldimi diydor?